Assalomu alaykum, to'rtkul uz kanalining obunachilari va bizni kuzatib turgan qadrli yurtdoshlar. Bugun Pirko'ga keldim. Pirko'dagi o'zgarishlarni xudo xolosa sizlarga ko'rsataman. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Bugungi videolarga boshladim xudo xolosa. Pirko'ning sindanmayna. Bir yandan ham baland atib yo'l kutardilar. Yo'l bo'ldi yana. Bir tarafdan ham maktab tarafi yo'l bo'ldi. Bir taraf hali unchalik yo'l bo'lmadi yana. Bu yerlarda magazinlar bor. Inshaalloh. Topdan bu tarafi yo'l bo'ldi bir yandan. Yerlarda tekislab yurtda ekanlarni 15-ci bir kat. Yerlar ham bitib qoldi, pashdi. Yo'l kutar yerlar bu taraflarda mina.